Men seni ko'ryapman. Mana do'stlar, ko'rdilar, bu oddiy aynak bo'ladi, ya'ni sinadigan aynak bo'ladi. Bu shifer qotili bo'ladi. Ursalang ham hech bo'lmaydi, bukilab turib bu tomonlama ham ursalang ham hech bo'lmaydi. 20 yilgacha garantiya berishyapti. Undan tashqari O'zbekistonda trendga chiqqan Lexanlarimiz ham bo'ladi. Bu yerda ahamiyat berib qo'yasizlar. Российский, Almaty, undan tashqari Xitoyda Aruya fasondagi, ya'ni kamerali, ya'ni Lexanlarimizgacha bo'ladi. Eng qizig'i do'stlar, narxiga keladigan bo'lsak, 80 ming so'mdan boshlab turib 160 ming so'mgacha bo'ladi. Xo'p, bitta trusi listini razmeriga keladigan bo'lsak, 2 10 ga 12 metr bo'ladi. Bu narxlarning ichida do'stlar, наконечница соединитель ini rangiga moslab turib bonus tariqasida qo'shib berishadi. Hozir yurganimiz bo'lsa do'stlar, polikarbonat bo'ladi, shifer qotil bo'ladi. 1 kvadrat metrini narxiga keladigan bo'lsak, 400 ming so'm bo'ladi. Biz turgan joy Farg'ona viloyati Marg'ilondagi Optim Lexanda, ya'ni vodiydagi dilerlarda turibmiz. O'ramdan o'tganlaringdan keyin bemalol aloqa etsalar bo'laveradi. Установка, доставка O'zbekiston bo'yicha bor. Albatta kelishilgan holatda zakaz berishgan kanalimiz nomerlarini pastda qoldirdik.